Sorumuz davom etadi. Bugun Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tomonidan navbatdagi xavfsiz hayot uchun birlashaylik marafoni o'tkazildi. Poytaxtimizdagi Yangi O'zbekiston bog'ida tashkil etilgan musobaqa minglab sportchilarni manzilda jamladi. Jarayonlarni bevosita kuzatgan muxbirimiz Uchqun Namozov lavhasi ayni shu mavzuda. Yangi O'zbekiston bog'ida o'tkazilgan sog'lom turmush tarziga targ'ib etuvchi xavfsiz hayot uchun birlashaylik yoshlar o'rtasidagi ommaviy yugurish musobaqasi bu gal 5000 ga yaqin sportsevar insonlarni birlashtirdi. Musobaqa avvalida tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Unda so'z olgan rasmiylar mazkur marafonning ahamiyati va nufuziga alohida to'xtalishdi. Shundan so'ng musobaqa start oldi. Haqiqiy bahor kayfiyati va sharros yomg'ir bo'lishiga qaramay har bir ishtirokchi g'oliblik yo'lida astoydil bellashdi. Talabalar, yosh tadbirkorlar, hattoki maktab o'quvchilari ham kelishibdi bugun albatta. Endi guvoh bo'lib turibmiz, har hafta yurtimizda yugurish tadbirlari, marafonlar va turli sport va ma'naviy-ma'rifiy tadbirlar o'tkazilyapti. Bu yanada ham yurtimizni tinch hayoti osuda bo'lganligi sababli. O'zim O'zbekistonda bo'lgan paytlarim qatnashib turaman. Uni oldinlaganlariga ham qatnashganman. Oldin qatnashganman chunki hozirda menda tayyorgarlik qismlari Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lib turgani sababli unaqa marafonlarda qatnasha olmayapman. Ham o'zimni o'sha mashg'ulot qismlarim bor sababli endi mana imkoniyat bo'lgan paytlarda qatnashamiz. O'zbekiston Milliy media birlashmasi, O'zbekiston yengil atletika federatsiyasi, Germaniya xalqaro hamkorlik jamiyatining O'zbekistondagi vakolatxonasi va yana bir qator tashkilotlar hamkorligidagi musobaqa bir vaqtning o'zida Qoraqalpog'iston Respublikasi Toshkent shahri va viloyatlar markazlarida bo'lib o'tdi. Ishtirokchilar esa 3000 metr masofaga yugurish orqali kim epchilroq ekaniga oydinlik kiritib berishdi. Ma'lumki, mediyalar buni qo'llab-quvvatlash kerak. O'zbekistonni bunyodkorlari uchun, sog'lom yoshlar uchun, rinessans uchun bizga mana shunday sog'lom yoshlar kerak. Shunda biz ko'p marralarga erishamiz. G'oliblar tashkilotchilar tomonidan ko'rsatgan natijalariga muvofiq rag'batlantirildi. Unga ko'ra ayollar va erkaklar toifalariga ko'ra 1-chi, 2-chi va 3-chi o'rin sohiblari diplom, medal hamda qimmatbaho sovg'alardan tashqari mos ravishda 10 million, 7 million va 5 million so'm miqdordagi pul mukofotlariga ham ega bo'lishdi. Barchangizga taqdim etamiz. Marhamat. O'tgan safardan juda ham yaxshi natija ko'rsatdik. Sababi sovqat qolmaslik uchun, demak, yana ko'proq harakat qildik. Musobaqa tashkillashtirganiga rahmat deb aytib qolaman. To'g'ri, boshida ozgina sovuq bo'ldi, startda ozgina kutib qoldik, sovuqda qoldik. Lekin bu bizga hech qanday qiyinchilik tug'dirmadi, chunki endi yomg'irli havolarda ham doim yugurib yurganmiz, treningovka qilganmiz. Bundan tashqari eng yaxshi ishtirokchi, eng yosh ishtirokchi, eng chaqqon ishtirokchi kabi bir qator nominatsiyalarda ham g'oliblar aniqlab olindi. Uchqun Namozov, Abbos Mustafaqulov, Azizbek Yangizakov, Zamon informatsion dasturi uchun. 10 million so'm